Er bilan birga bo'lib, jinsiy lazzatni tatigan ayol ersiz qancha yashashi mumkin, dedi. Bir ayol keldi. "Yo Umar, erim jihod safariga ketgan edi. Hali hanuz kelmayapti, 8 oy bo'ldi", dedi. "Yana zinoni niyat qilgan bo'lmagin", dedilar. "Yo Alloh saqlasin, men Allohdan qo'rqaman. Bu ishni qilmayman, faqat xavotir bo'lib turib, erimni kelmayotganligidan xavotirlanib so'rayapman", dedilar. Shart turdilarda Hafsa onamizga, qizlari, payg'ambar alayhissalomning ayollari bo'lgan Hafsa onamiz oldilariga bor. "Ey Hafsa, bundan boshqa masala bo'lsa, sendan so'ramas edim. Ayollarga tegishli masala bo'lganligi uchun men sendan so'rayapman. Er bilan birga bo'lib, jinsiy lazzatni tatigan ayol ersiz qancha yashashi mumkin?" dedi. Hafsa onamiz yuzlarini bekitib, hayo qilib, barmoqlari bilan 4 oy deb ishora ko'rsatdilar. Mana shundan keyin jihod safarida yurgan lashkarlarga har 4 oyda отпуска berishni joriy qildilar. Nega? Ayollarini o'ylab. Hozirchi bizda shunaqa bormi? Rossiyada yurgan inson 4 oyda kelib ketyaptimi? Koreyada yurgan inson 4 oyda kelib ketyaptimi? Qayerda? Bechora tashab ketgan ikkita bola bilan, uchta bola bilan ayoli erlik bo'lib, yo erlik emas, yo beva bo'lib, beva emas. Ikkita bolasi qo'lida qolgan, bitta bolasiga homilador edi.